Nimaga sanlar ustingdan kular ekanman? Jinnimisizlar, ey? Bilaman, sen ustimizdan kulgani kelgansan. Nimaga qop-qora bo'lib kiyinib olishding? Motam qilishyapsan. Kuladi bu, ustimizdan kuladi. Ha, nimaga kular ekanman? Ey, kechagi o'yin kecha o'sha yerda qoldi, bo'ldi endi. Kecha endi sal qizishib ketding. Ha, bo'lmasa manu nima unda? Nimaga bular kulasan deydi? Ey. Tezlashinglar, ey, 7 ochko orqa, ey, 7 ochko debman, 7 qadam orqada qolib ketyapsizlar. Ko'ryapsanmi, qanaqangi go'zal proyekt. 10 gektarga qurilyapti. Kim qurayotganini bilasanmi mana shu obyektni? Kim? Mana nechi? 5. 5 bola buildings quryapti. 2 yilda topshiradi. Uyni ko'ryapsan, a? Sifat birinchi o'rinda. Endi 4-etajdan olasanmi, 3-etajdan olasizlarmi, farqi yo'q. Zamonaviy liftlar bilan jihozlangan. Yangilik eshitdinglar. Boshlang'ich to'lov 0. Oyiga 3 million 300 ming so'mdan to'lab uy olsang bo'ladi. Ha, endi mana 4 yil, 5 yilda yuborasan. Mana shu uylardan 100% to'lovda birorta kvartira xarid qilsang, yana bitta tekinga qo'shib berilyapti. Yo'q, ey. Xohla 3-etajdan ol, xohla 2-etajdan ol. Umuman farqi yo'q. E, shu qo'ling tez sindirib ham qo'ymagin. Kechagi sudyalaring hozir bizga qarshi penalti qo'yib bermasin yana. Lokatsiyani ko'ryapsizlar, a? Зелёный zona, katta masjid, eng katta bozor. Kvartiralarda endi sharoitini men ortiqcha gapirmayman. Sen shuncha ma'lumot qayerdan olyapsan? Abdulazizni profilidan. Mana Abdulaziz Qobulov profiliga o'tirsa hamma ma'lumot bor. Hozir o'tib olinglar, sizlar ham, sizlar ham o'tib olinglar. Bizga nima keragi bor u profilga o'tib? Endi menga qarab bu yil bitta bakalam yutolmadilaringda. Hech bo'lmasa bir uy puylik bo'lib qolinglar deyapman. Boshlang'ich to'lovsiz. Oyiga 3 million 300 mingdan boshlab uy olsa bo'lar ekan. Bitta uyga 100% to'lasang, bitta uy подарка. Нормальный lekin. 5 bola buildings ham eplolmay qolibdi. Abdulaziz profilga o'tamizmi deyman, ha, cho'ti. Hot barsa kelyapti. Hot barsa kelyapti.